Teringiz tez yog'lanyaptimi? Qora nuqtalar sizni bezovta qilyaptimi? Kremlar surtganingizda yuzingizga yotmay qoldimi? Demak, sizga yuz chiskasi juda ham zarur. Yuz chiskasi bu nima qilib beradi? Yuz terimizni kirlardan tozalaydi, qora tochkalardan batamom qutulasiz va yuzingiz porlab, o'lik hujayralardan tozalanib, yangilangan terini ko'rasiz. Yuz chiskasini siqish orqali uy sharoitida qilish mutlaqo mumkin emas. Uni albatta mutaxassis qo'lida qildirishingiz kerak. Chiskani qancha muddatda olish kerak? Yog'li terilar uchun, problemasi bor terilar uchun 1 oyda 1 marta, o'rta terilar uchun 1,5-2 oyda 1 marta, sezuvchanligi kuchli quruq terilar uchun esa 3 oyda 1 marta mutaxassis oldiga kelib, albatta yuzimizni chiska qildirib turishimiz kerak. Yuz chiskasining foydalari yuzni yoshartiradi, kirlardan ozod qiladi, yuzingizni yorqin va jozibali ko'rsatadi.